Flask bo'yicha darslarimizning navbatdagisi Jinja haqida bugun so'z olib boramiz. Jinjani o'rganamiz. Bu mo'jizaviy frameworkning bir qismi, ya'ni Jinja nima o'zi. Bugun shu haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lasiz deb o'ylayman. Demak, boshladik. Demak, Jinjada biz Jinjadan foydalanishimiz uchun bir nechta narsalarni bilib olishimiz kerak o'zimiz uchun. Masalan, mana shu dasturni, yozilgan dasturimni ishlatib ko'raman. Hozir bu ishlamasligi kerak. Ya'ni bizga link beradi-yu localhostda, lekin mana bizga Jinja2 exceptions template not found deb, ya'ni html index.html ni topolmadi. Qayerda? Ya'ni mana shu nuqtada index.html yo'q. Buni chiqib turamiz. Biz template'ni ichlarida index yo'q. Mana base.html bor, uni qo'yganman. Lekin indexni hali yozganim yo'q. Shu yerda misol uchun index.html deb yozaman va avtomatik html ning holatini teraman. Mana bu title kerak emas. Buni hozir qo'lda yozamiz va bir ajoyib narsani ko'rsataman. Ya'ni Jinjaning bizga muhim bir nuqtasi bor. Biz bilishimiz kerak bo'ladigan. Keling, mana shu language ni ham olib tashlaymiz. Bu hozircha kerak emas bizga. Bitta ishni bajarishim kerak. Bu yerda hozir Jinjadan foydalanishim uchun extends, ana shu o'zi j.extends deyapti. Mana yerda e'tibor bersangiz, Jinja extends deb yozyapti. Ya'ni template inheritance Jinja snippets. Jinja snippetdan mana shu olyapti. Ya'ni hozir buni tushuntiraman qanday bo'ladi. Mana yerda file name ni yozish deyapti. Bu yerda biz base deb yozamiz. Bu base nima? Mana bu base.html imiz. Bitta saqlab qo'ysak, o'zining joyiga to'g'ri tushadi. Bu nima degani? Ya'ni qachonki index ishlaganda mana shu base uni ichida o'zini base ni ham bizga chiqarib bersin degani. Ya'ni index va base bitta holatda, ikkalasi bir o'rinda chiqsin degani. Endi tasavvur qiling, mana bu base ni ichiga, misol uchun istalgan joyiga include desam, include degan joyi ham bor. Include index desam, mana shu base.html ni ichida, mana shu hozir biz base'da turibmiz. Indexni ichiga kirgiz degani. O'zi inglizcha tildan olganda include so'zi qamrab olmoq, o'z ichiga olmoq degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun ham shunaqa ishlaydi. Ya'ni juda oson demoqchiman bu holatda. Endi dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Bizda hozir base ga keling, bir nima yozaylik, chunki ishlashi uchun. Masalan, body ga biz salom deb yozamiz shunchaki. Va bu yerda div qo'ymoqchiman. Hozir div ning ichiga salomni joylashtiramiz. Ctrl X, xo'sh. Va mana bu yerga adashmasam align teng center deymiz, ya'ni markazda chiqib turishi kerak o'sha salom so'zi. Bu align qayerdan keldi? Adashmasam shunday. Agar xato qilayotgan bo'lsam, boshqacha yoziladi. Demak, align bu o'tgan darslarimizda esingizda bo'lsa, o'tgan darslarimіздagi bootstrapni bizga bootstrapning komandasi hisoblanadi. Endi dasturni ishlatib ko'raman. Python app.py kiramiz. Base chiqmadi. Nima uchun? Hozir buni sababini ko'ramiz. Mana bu yerga biz bitta narsani yozishni xato yozdik. Mana yerga base.html deb yozishimiz kerak albatta. Saqlaymiz. Endi qaytadan ishlatib ko'ramiz. Mana salom deb markazda chiqarib berdi. Juda yaxshi.
Endi bu menga yoqmayapti, bu salom ko'rinishi. Misol uchun buni quyuqroq rangda yozishim mumkin yoki kattaroq yozishim uchun hashtag bo'lishi kerak, h tag bo'lishi kerak, ya'ni h1 h2 yoki qalinroq bo'lishi uchun paragraf p dan foydalanishim kerak. Men bir narsani aytay, barcha odamlar u dasturlash tili yaxshi, bu yaxshi deyishadi, lekin eng zo'r dasturlash tillaridan, belgilash tillaridan biri bu html hisoblanadi. Men shuni sizga aytishim kerak. Demak, o'zgarmadi. P emas, o'zgartirgan paragraf emas, b, ya'ni inglizcha so'zdan olinganda bold degani. Va mana qalinroq holatda bo'ldi. Bu Jinjaning eng oddiy ko'rinishi. Keyingi holatimiz, misol uchun Jinjada nima qilishimiz mumkin? Hozir sizga namoyish etaman. Misol uchun indeksni ichiga, bodyni ichiga biz form qilishimiz mumkin. Form bu hozir yuklab saqlab olamiz. Endi biz hozir Jinjadan foydalanishdan oldin biz hozir variable, ya'ni environment hosil qilishimiz kerak. Variable emas, environment degani, ya'ni mana shu barcha flaskni o'rnatdik. Flaskga kerakli bo'lgan masalan WTF formlarni o'rnatamiz. Hali formlar yasashda keyingi darslarda o'tamiz. O'shalar uchun, barchasi uchun bizga variable'ni ichiga qo'ysak juda ham yaxshi, chunki har safar uni deploy qilganimizdan keyin har safar o'rnatib olmaslik uchun, ya'ni zamon o'zgaradi va internetdagi yangilanishlar bo'lganda ham bizni dasturimiz to'g'ri ishlay olishi uchun. Hozir buni to'xtataman va clear qilamiz, tozalab olamiz va environment qanday yaratiladi? Python -m venv deymiz, ya'ni virtual environment degani. Venv, buni xohlasangiz muhit deyishingiz mumkin, bu ismi. Xohlasangiz m harfini belgilashingiz mumkin, bu o'zingizga havola. Mayli, men m belgilayman, osonroq bo'ladi va enterni bosamiz. Biroz kutamiz. Yangi environment o'rnatishni xohlayman. E'tibor berdingizmi? Mana allaqachon Flask Pylines'ni ichida yo'qligini bizga ko'rsatdi. Biz shu o'rinda ko'rishimiz mumkin. Mana bizda m bor. Endi mana shu directory'da, ya'ni blok 1da turibmiz hozir. O'sha blok 1 papkasida turgan holatda biz environmentni aktivlashtiramiz. Buning uchun source desak ham bo'ladi yoki nuqta o'sha m, bizga kerakli bo'lgan joy m /scripts va activate va enter. Bo'ldi. Mana o'sha m bizga aktivlashtirildi, ya'ni o'sha muhitimiz aktivlashtirildi. Endi buni ichiga biz mana shu Flaskning kerakli narsalarni o'rnata olamiz, ya'ni Python -m pip install Flask va o'rnatib boshlaydi. Flask o'rnatilyapti, Colorama, boshqa hammasi xolos. Markup safe, it's dangerous, bu ham Flaskning ichida. Colorama, workzip, Jinja, mana Jinja 2, klik va Flaskning o'zi ham oxiri o'rnatildi. Jinja 2 ning 3-birinchi varianti, ya'ni eng oxirgi, eng so'nggi varianti o'rnatildi. Barchasi yaxshi. Mana endi o'sha tagida chiziqcha yo'q, hammasi joyida. Endi biror siz tushundingiz deb o'ylayman. Masalan, indeksni ichiga mana shu Jinjaning holatini, Jinjaning bironta bir extends degani uni
base'ni ochib yuborish, mana shuni ichida ochib yuborishni ta'minlash degani. Include bo'lsa, buni ichiga joylashtirish yoki mana shu indeksni ichiga ham base'ni joylashtirib yozishimiz mumkin. Ya'ni base bu bilan bog'lanadi har qanday holatda. O'sha include desak ham, extend desak ham. Shunday qilib hozirgi holatda yana bizda ko'p holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, if funksiyasi bor. Ya'ni Jinjaning if komandasi deylik. If agar masalan name deylik, ism. If name bo'lsa, mana yerda qarang, avtomatik ravishda end if bo'ladi. Ya'ni mana shu qanday Jinjada komandani qandaydir buyruqni berishda oddiy qoida mana shunday qavs, ya'ni figurali qavs ichida ikkita foiz belgisi va o'rtada o'sha komanda yoziladi. Masalan, if bo'lishi mumkin yoki else bo'lishi mumkin, elif bo'lishi mumkin. Elif bo'lishi mumkin. Har qanday holatda bo'lishi mumkin. Mana o'zi avtomatik ravishda chiqarib beryapti. Lekin barchasida masalan bitta ifmi, bitta end if bo'lishi kerak. Ikkita if bo'lsa, ikkita end if bo'lishi shart. Masalan, hozir agar bu yerda komanda yoziladi va asosiy mantiq mana shuni ichiga yoziladi. If bilan end ifni ichiga. Lekin variable ni o'zi bo'lsa, ya'ni o'zgaruvchini o'zi bo'lsa, faqat o'zi bizga chiqarib berish kerak bo'lsa, name masalan name emas, qandaydir a o'zgaruvchi, bilmayman. Shunchaki a o'zgaruvchi. O'shani chiqarib berish kerak bo'lsa va mana bu bizda ikkitalik, ya'ni juft figurali qavs ishlatiladi. Hozir buni mana shu proyektni ishlatadigan bo'lsam, bizda hech qanday chiqmaydi. Hech qanday va xatolik beradi. Dasturimiz bizga xato beradi. Mana hozir ko'ramiz. Salom chiqarib beryapti. Bu hozir nimaning ichida bo'layapti? Ya'ni Jinjaning ichida if xatolik chiqarmaydi. Qachon xatolik chiqaradi? Agar mana shu name ni qo'ysakkina, name ni mana bu asosiy applicationimizning ichiga name nima ekanligini ko'rsatsakkina xato berishi mumkin. Ya'ni name tushunmayapman, nima u deb aytib berish mumkin. Bu har qanday holat bo'lishi mumkin. Va hozir shunchaki bemalol salom deb bemalol chiqaveradi. Xo'sh, men tushundingiz deb o'ylayman. Mana bu yerda Jinjaning to'liq dokumentatsiyasi bor. Yo'q, bu yerda emas. Hozir sizga dokumentatsiyasini ko'rsataman. Asosiy sayti jinja.pelletsprojects.com. Pellets Projects bu o'sha Flaskning asosiy web sayti. Introduction. Jinja is a fast, expressive, extensible templating engine. Bu template qiluvchi engine, ya'ni engine o'zbekchasi bilmayman nima, xullas shunaqa. Jinjani o'zini ham o'rnatishingiz mumkin. Agar o'rnatilmagan bo'lsa, bu Flaskning ichida avtomatik ravishda o'rnatiladi. Shuning uchun ortiqcha o'rnatish shart emas. Xo'p, keling ortga qaytamiz. Bu yerda dokumentatsiya juda ko'p. Qanday o'rnatish bor, masalan API qanday tuzilgan, qanday ishlatish, mana yerda examplelari bor. Bularni o'qib chiqish yaxshi, lekin iloji boricha asosiy nuqtalarni o'qib kerakli joyda o'rganish kerak. Mana Flaskga kiramiz, integration joyida. Flaskga kirib qanday ishlatilganligini ham ko'rishimiz mumkin va qanday yaratilganini ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Har qanday holatda bu Flask juda ham qulay, chunki tezkor ishlaydi. Agar Jinja bo'lmaganda dasturimiz, mana shu veb saytlarimiz birortasi, Flaskning veb sayti ham, Djangoning veb sayti ham tezlikda ishlamagan bo'lardi.
Keyingi darslarda Jinja haqida yana gaplashamiz. Keyingi darsda men asosiy narsani aytmoqchiman. Mana bu application setup deyiladi, tutorial. Shu tutorial bo'yicha davom etamiz. Biz bir ikkita joylarni ko'rdik. Mana bular qilingan. Misol uchun application setupga o'tamiz va mana asosiy qismlarini bajarib boramiz keyingi darslarda. Va bular ham yakunlangandan so'ng database bilan ishlaymiz. Database bilan ishlash juda muhim, chunki barcha ma'lumotlar bazasida, ya'ni databaseda saqlanadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.